o'qlari bir kun bizga ham. Odamlar yig'lar bir ikki hayit. Yildan so'ng kelmaydi ko'zlariga nam, topganimiz qabr, ismimiz mayit. Tanimiz chiriydi, qalbimiz kabi. Suyak chanoqlari qolar bizlardan. Nelarni o'rgatdi hayot maktabi? Foyda berarmikan imtihonda ham? Boshimiz osmonga tegardi doim. Shuhratparast edik, mansabdor edik. Barin af etarmi, Robbim, Xudoyim? Bir umr g'oz turgan qaddimiz egik. Tiriklikda o'ldi mehr, muhabbat. Oqibat neligin oxirda bildik. Hatto shaytondan ham so'raymiz shafqat. U emas, o'zimiz shakkoklik qildik. Jannatga arzirli banda bo'ldikmi? Qani sunnatimiz? Qani farzimiz? Besh mahal namozda sobit turdikmi? Almisoq kunida qoldi aslimiz. Dunyoga berildik. Dunyolar qani? Oq kafan, tol tobut ko'rganlarimiz. Hozir yashamoqdan bormikan ma'ni? Tan tirik, ruhlari o'lganlarimiz. Marhum yo marhuma atashar bizni. Hattoki ismimiz bo'ladi unut. Aytaylik, qalblarda bor barcha so'zni, qabrda kutmoqda to mashhar sukut. O'tkinchi hislarga berildik cho'nim. Qazolar ko'paydi, ko'zlarimiz